Jabalur Rumat, ya'ni kamonchilar tog'i. Kamonchilar tog'i. Uhud tog'i mana bu tog'. Mana bu, qaranglar, mana shu yo'ldan boshlanib bu tomonda tugaydi. Bu nimaga Uhud deb nomlanganiz? Uhud o'zi yakka degani. Yakka bitta degani. Boshqa tog'lar bilan ulashmagan. Qarasanglar, mana atrofida tog' yo'q. O'zi yakka turadi. Shuning uchun nima ekan? Uhud deb nomlangan. Bu tog' shunday tog'ki Payg'ambar alayhissalom aytadilar hadisida: Uhudun yuhibbuna va nuhibbuhu. Uhud bu shunday tog'ki u bizni yaxshi ko'radi va biz ham uni yaxshi ko'ramiz degan. Mana har namozdan keyin janoza o'qilyapti. Hoji akalar o'qiyapsizlar. Hoji, sizlar ham o'qinglar. Bu joyda ayollarga bitta, ya'ni afzallik tomoni biz tomonda yo'q, jamoat bilan namoz o'qish va janozalarga ham qatnashish imkoni bor ayollarga ham. Qoldirmasdan qatnashinglar. Ana shu janoza namozida qatnashgan odamga deydi Payg'ambar alayhissalom hadisida: bir qiyrot borib dafniga ham qatnashgan odamga ikki qiyrot savob beriladi deganlar. Qiyrot nima deb so'ralganida, qiyrot qanchalik miqdori desa, qiyrot shu Uhud tog'ichalik deydi. Bir qiyrot savob mana shu Uhud tog'ichalik savob bo'lar ekan. Shuning uchun janoza namoziga nima haris bo'lishimiz kerak bo'ladi. Ayni janoza ekanda deb chiqib ketib qolmaylik. O'zimizda ham imkon bo'lsa borish kerak. Bu joyda xosatan boshqa ishi yo'q. To'g'rimi? 2-3 minut vaqtimizni olyapti. O'qib qolsak inshaalloh mana Uhud tog'ichalik inshaalloh savob bo'lar ekan. Endi bu joyda hijratni 3-uchinchi yilida Uhud jangi bo'ladi. Uhud g'azoti. Makka mushriklari 3000 kishilik qo'shin bilan Madina Munavvaraga bostirib kelishadi. 3000 kishi. Shunda Madinadan Payg'ambar alayhissalom boshchiligida 1000 kishi ularga qarshilik ko'rsatish uchun yo'lga chiqadi. Chiqib kelayotganida munofiqlarning boshlig'i Abdulloh ibn Ubay ibn Salul ana shuni boshligida 300 ta odam orqaga qaytib ketadi. Bizning uyimiz ochiq edi, u yerda bu yerda deb bahonalarni qilib orqaga qaytib ketishadi. Natijada nechta qoldi? 700 ta qoladi. 700 ta sahoba Payg'ambar alayhissalom boshchiligida kelib bu tomondan aylanib kelishadi, mana bu tomondan aylanib kelishib mana bu tog'ni narigi tomoniga joylashishadi. Va Payg'ambar alayhissalom bu joyga, mana bu Jabalur Rumotga, mana bu kichkina tog'ga 70 ta sahobani joylashtiradi. Kamonchilarni. Nimaga? Bu tomondan, ya'ni himoya qilish uchun, bu yerdan aylanib o'tib zarba bermaslik uchun dushman qo'shinini. Bu joyga 70 ta sahobani joylashtiradi va bomdoddan keyin jang boshlanadi. Bomdoddan keyin boshlangan jang bu tomonda mushriklar bilan jang bo'ladi. Peshinga bormasdan nima qiladi? Musulmonlarni, sahobalarni g'alabasi bilan yakunlanayotgan bo'ladi. Peshinga borib bormasdan. Shunda mushriklar qochishni boshlaydi nariyadagi katta qo'shini. Qochishni boshlaganda bu yerda turgan kamonchilarda ba'zilari aytadiki: yuringlar deydi, endi insonda ular ham. Yuringlar, o'ljadan quruq qolyapmiz. Biz ham o'ljadan olaylik deb turib ba'zilari tushib ketishni boshlaydi. Ularni boshlig'i qaytarishiga qaramasdan aksari tushib ketadi. Shunda bu tomonda poylab turgan, u paytda hali musulmon bo'lmagan Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu bu tomondan aylanib o'tadi, mana bu orqa tomondan. Aylanib o'tib, ya'ni bularni yorib o'tadi, aylanib musulmonlarni orqa tomonidan zarba beradi. Endi nima bo'ldi? Natijada o'rtada qolib qoldi. Musulmonlar, Payg'ambar alayhissalom boshchiligida sahobalar o'rtada qolib qolishadi. Orqadan Xolid ibn Valid, oldida o'sha mushriklar katta qo'shini, shu bilan o'rtada endi tartibsizlik boshlanadi. Bu tartibsizlik natijasida bu yerda 70 ta sahoba shahid bo'ladi. 70 kishi. 70 ta sahoba shahid bo'ladi. Ularda eng kattalarda mana Hamzat ibn Abdulmuttolib, Mus'ab ibn Umayr, Hamzala radhiyallohu anhu va bir qancha sahobalar, mana 70 kishi mana shu joyda shahid bo'lishadi. Mana Payg'ambar alayhissalomning buyrug'iga labbay deb itoat qilib turgan paytida, garchi qo'shin 4 barobar oz bo'lsa ham nima bo'ldi? G'alabani Alloh taolo beruvdi. 700 kishi 3000 kishini yengayotuvdi. Lekin Payg'ambar alayhissalomning buyrug'iga itoat qilmasdan ba'zi sahobalar tushib ketib qoldi. Darrov nima qildi? Alloh taolo g'alabani mag'lubiyatga aylantirib qo'ydi. G'alabani mag'lubiyatga aylantirib qo'ydi. Shunda Payg'ambar alayhissalom va sahobalardan bir nechtasi tartibsizlikdan, ya'ni chachilib ketadi sahobalar. Bir nechta sahobalar orqaga, ya'ni chekinib
Peygamber aleyhisselam bu joyda chuqur yiqilib tushadi. Ana shunda mana bu boshidagi dubulg'asi kirib, boshidan va og'izlaridan qon oqadi Peygamber aleyhisselam. Turib chiqib, mana shu Uhudga nima qiladi? Chekinishadi. Shunda mushrik